chatga xabar chiqar. Ovozim qanday eshitilyapti? Yaxshi eshitilyaptimi? Yo'q bo'lmasam qanaqadir ko'proq big'big'imi? Yo'q, yaxshi kelyapti. Yaxshi bo'lsa, chunki kecha bir ikki narsa his qilganman, shunga ovozim big'lab qolgan ekan. Keyin ochib tashladim, bekor yana qaytib qo'ygim kelmadi. Tak. Hozirchalik endi shu har doimgidan sochoying hammaga qiziq bo'lgan nima deydi? Bitcoin'dagi yani kichkina time frame'larda endi misol uchun level to level unaqa narsa analiz qilsak endi ko'k signallar bo'lib qoladi. U narsadan ko'ra endi mayli misol uchun o'zi obshta mana shu yerdan hozir yopilishi bu 4 soatlikda qancha qoldi? 8 minut. Ну, sell signal deb aytilishi mumkin. Ya'ni sell side liquidity'ni olish uchun bir kelib harakat qiladi. Ну, katta time frame'da analiz qilamiz ko'pincha, chunki bu yerda ya'ni futures emas, bizda spot qisiq. Shuning uchun spot qanaqa qolish kerak, qachon olish kerak. Shular haqida misol uchun bir aytib o'tmoqchiman. Agar qiziq bo'lsa, kimgadir foydali bo'lsa, xursandman. Tak, bizda hozirchalik, ya'ni biz bilamiz, ya'ni Bitcoin hozir mana bu kunlikda mayli hozir 8 soat, 4 soat qo'yalik. Vobshto bu yerda bizda buy side liquidity bor, ya'ni misol uchun liquidity olinmagan mana bu yerda. Bu yerda ham misol uchun bu yaxshi bu nima bo'ldi? Bu shartmani bu bizda muhim rol endi. Buni bilamiz. Bu yoqcha kemaroch qancha reject olgani bilamiz. I bizda sell side liquidity bor. Buy side liquidity, sell side liquidity bizda Gizmoxonda kripto nimasini ko'rgan bo'lsalaring, bu yerda ham analiz qilib, nima qilib ko'rsatdim, ya'ni liquidity haqida tushuncha ko'rsatdim. Agar kimdir liquidity vaqtida nima deyotganini, liquidity xuddi shu aytganimda, ya'ni ilon o'yini bo'ladiki, olmani yeb katta-katta eng yaxshi tushuntirish shu. Olmani yeb katta-katta bo'lish nima qilganda, ya'ni biz bilamiz, olib ketaylik, kelamiz. Bumi? Kelamiz, olib ketaylik. Tak. Misol uchun tepaga ketsa, yegandan keyin уже pastga qayrilishni boshlaydi. Yoki bo'lmasa pastga mana bitta fake out bo'lib, previous balkim mana bu yerdagi previous low bizda. Previous low ngacha misol uchun bir nima qilib, bu yerda ham keyin darshi yana bir range ichiga kirib olsagina, mana bu yerda ham misol uchun kelib yana tepaga ketamiz, ya'ni bu misol uchun bir kechda liquidity shunaqa narsa, ya'ni liquidity qana mana liquidity olinadi, liquidity olingandan keyin mana bu yerda reject kutiladi. Bu diamond o'rgatilgan, ya'ni reject olingandan keyin mana videolarda ham ko'rsatilgan, keyinchalik misol uchun ya'ni swing fail deb o'rgatilgan. Olingandan keyin pastda mana bunaqa yopilish bo'ladi-da, uje как будто mana bu yerda sell side buy side liquidity olinadi. Keyin darshi ko'rinishi mumkin bo'ladi. Agar narx misol uchun mana bu yerda kelib hech qanaqa sign of weakness sezilmasa, ya'ni candlelar katta-katta kuchga ega bo'lib, volumda ham misol uchun mana volumni ham e'tibor bersak, volumda ham yaxshi mana bunaqa o'sish bilan borsa, agar ko'tarilayotgan payt volumda pastga mana bunaqa ketaversa, uje bilamizki, bu aniq reject beradi, darshi yana pastga ketadi. Agar yo'q, bu mana bunaqa ketib, hech qanaqa sign of weakness sezilmasdan, ya'ni weakness degani kuchsiz. Kuchsizlik sezmasdan turib darshi nima qilsa, volumda ham yaxshi pik bo'lsa, уже biz bilamizki, ya'ni buy side liquidity'ni olgan bilan yana ozginagina misol uchun nima qiladi-da, korreksiyacha qiladi-da, i darshi tepani harakat qilishi mumkin bo'ladi. Pastdagi nimasi ham shunda. Hozir misol uchun kimdir aytishi mumkin, yo'q, bizga anig'ini misol uchun ayting, biz tepagami yoki bo'lmasam pastgami. Endi tasavvur qiling, misol uchun hozir buy side liquidity'ni ham olish mumkin, sell side liquidity'ni ham olish mumkin. O'rtaga turibmiz. Bu pastga yoki bo'lmasam tepaga ketishi, mana bu yerdan misol uchun pastga yoki mana bu yerdan tepaga ketishi, bu уже predict, bu уже taxminiy predict misol uchun qilinishi mumkin. Ya'ni taxminiy predict bo'yicha nima deysiz? Taxminiy predictim bo'yicha pastga, lekin bu bozor bu bozorga misol uchun pul qayerda bo'lsa, bu shaxa borishi mumkin. Bu yerda misol uchun pastga qaraganda ko'proq pul bo'lsa, bu buni olib kim misol uchun pastga ketadi. Yoki bo'lmasam yana darishi, bizga bu narsa muhim emas, ya'ni ertaga keyin ketishi bu уже prediction, prediction уже taxmin qilinadi. Taxmin bo'yicha aytilishimiz mumkin. Prosta bizda nima bor? Bizda taxminni signal sifatida foydalanishadi. Ertaga misol uchun mana shu yerda pastga tushishi haqida misol uchun aytib bersangiz, kimdir keyin kiradi-da, ya'ni bozorga kiradi, mana shu yerda o'zidan shortga kiradi-da, narx ertaga mana shunday ketib qolsa nima deydi? Ey deydi, bu deydi, meni chalg'itdi deydi, yoki bo'lmasa bilmas ekan tuda-suda. Chunki u bozorni vaqtida qanaqa ishlanishini bilmaydi. Hech qanaqa misol uchun tradeder yo'q bo'lmasa, hech qanaqa biror analizchi dunyo bo'yicha vaqtida butun to'liq O'zbekiston yoki bo'lmasa bir qanaqadir shahar, butun dunyo bo'yicha yo'q-ku, shu bozorda aniq qayerga borishini biladigan.
bozor qayerga borishini biz taxminiy predict qilamiz. Shu joy olingandan keyingina, misol uchun aniq bilamizki, shu pastga ketishgani qanaqa rejection olishiga. Hozirgi qismda biz bozorni bilmaymiz qayerga borishini. Ya'ni bu misol uchun tepaga borishi yoki pastga borishi, to'g'ri misol uchun level kichkina time frame da 2 minutlik, 1 minutlik time frame'larda misol uchun nima qilsak, xo'p, mana bu yo'llardan misol uchun olinib, keyin dalish yoki mana buni olib, keyin yana bir harakat qilib, keyin dalish. Mana bunaqa level to level nima qilishingiz mumkin, lekin katta time frame haqida gap ketyaptimi, уже bu bo'lib taka уже boshqa narsa. Shuning uchun hozirchalik bizda buy side liquidity, sell side liquidity bor, ikkalasini ham misol uchun bu fake pastga tepaga misol uchun ketgan buni tushuntirdim, pastini ham xuddi shunaqa. Pastni ham misol uchun mana bunaqa pastga ketadi-da, olgandan keyin rejection berib, misol uchun mana bu yerdan yana tepaga chiqib, mana bu yerdan misol uchun yana tepaga qilma qilsa, уже biz bilamiz, yana bu range ichiga harakat qilyapti, endi buy side liquidity'ni olishga harakat qiladi. Chunki mana bu yerda misol uchun sell nima bor, ya'ni liquidatsiyalar bor. Vobshe-da mana bu yerda ham misol uchun week qolgan previous low ularni misol uchun olib, keyin mana bunaqa holat qilsa, уже market bullish bo'ladi-da, yana keyincha mana bu yoqqa kelganda biz mana shortga longga tikilmaydi. Ya'ni mana bu yerda oldi, endi yo'q, buni misol uchun mana buni olib, yana teparoq borib уже tepaga chiqolmay qolib, yana darish pastga tushish qilishi ham mumkin. Shuning uchun biz mana bu holatda keldimi, tozaladim tepaga, ya'ni sign of strength ko'rishimiz kerak, ya'ni kuch sezishimiz kerakki, shu biz longga yana bir qiziqishimiz kerak. Yoki bo'lmasa mana bu holatga kelsa ham, bu mana bunaqa holat bo'lib, tepaga ozgina ketmoqchi bo'ladi-da, yana ko'p kishi ishontiradi, ya'ni bu yerda pastga ketamiz deb, yana bir odamlar pastga kiradi-da, bu lekin mana bu yerdagini kirganlarni qoldirmaydi-da, yana bir pastga urib, yoki bo'lmasa yana bir past ko'rib, keyin mana bunaqa kirib, keyin darishga ketib qoladi. Shuning uchun kichkina level boshqa narsa, katta levelda ko'rinish xuddi shunaqa bo'lishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda ham misol uchun ko'ryapsiz, pastga ketgan, yana tepaga ketib, yana misol uchun tepani mana bu yerda urib, yana pastni mana bu yerdagini nima qilgan, tozalagan. Chunki ko'p kishi shortga mana bu yerda kiradi-da, mana buni olgandan keyin biladi, mana bu yerda misol uchun undan oldin sell side liquidity bo'lgan. Mana sell side liquidity olindi. Dalishi mana bu yoqqa endi ketadi deb o'ylaydi. Sell side liquid olingandan keyin yana pastga misol uchun kelyapti. Yo'q, bu prosta takmanda, endi pastga, endi tepaga ketamiz. Pastga yana tepaga, yo'q. Bu mana qildi, pastga, yana tepaga. Nima qildi keyin? Yana uji bunaga kirganlarda, mana bu yoqqa kirganlarda. Bu o'yindan nima qildi? Chiqarib oldi. Bitta bilan chiqarib olib, yana keyin kirib, keyin uji harakatni tepaga qildi. Chunki bozorda hech qachon yana o'ziga iz qoldirmaslik kerak. Shuning uchun stop loss qo'yilyaptimi? Stop loss ham qanaqa qo'yilishi bor. Ya'ni stop loss siz qo'rqib, ko'p zararingizni yo narsangizni qo'rqib mana qilib qo'yasiz, 50% yo 1% gacha, qanchagacha foizgacha menga yetadi, mana bu yerda kirdingiz birdan narx tushib ketgan. Mana bu yoqqa 2% bilan. Ko'p kishi kichkina tight stop qo'yishni yaxshi ko'radi. Mana stop qo'yildi, mana bu yoqqa misol uchun qarang, stopini uradi-da yana dash chiqib ketadi. Shuning uchun stop qo'yishdan o'zining joyi bor. Ya'ni siz bilasiz, mana bunaqa levellar bo'lishini kirib, yo'q, bu yerda misol uchun kirmasligi kerak emas. Kirsangiz ham, ya'ni siz stop lossni qo'yishingizni bilishingiz kerak. Shunga o'xshab, hozirgi holatda xuddi shunaqa, mana bu yerda sell side yoki bo'lmasa buy side liquidity'ni kutyapman. Keyin undan keyin nima qilish mumkin? Kichkina time frame-da misol uchun kichkina time frame-dagini ham bu yerda ham aytdim. Misol uchun mana bu yerda ham hozirgi holati bu equal low, ya'ni misol uchun mana bu sell side, xuddi mana bu yerda ham misol uchun sell side bo'lsa ham, mana bu yerda ham kutib yorib, уже hammani bullish qilyapti-da misol uchun. Keyin agar tepaga chiqib olsa, mana bu yerda men yana misol uchun long ochishim mumkin bo'ladi, shu buy sidegacha. Lekin mana bunaqa qilib hozir 4 soatlik, ya'ni pastiga mana bunaqa qilib yopilsa, уже men bilamanki, yana ko'proq past borishini. Bu уже boshqacha, уже bu futurestlaringa kerak bo'ladigan trade bo'ladi. Kichkina time frame'ni qarash, katta time frame bizda spotga faqat yordam beradi. Spotga olinishi kerak bo'lgan uchun faqat spotga maslahat beraman. Xullas, mana shunaqa holat i, ya'ni misol uchun uzoq time frame'ga, hozir imuno Bitcoin'ga qarash kelajakda yoki qanaqa chopchimi yana tushadimi yoki ko'tariladimi, ko'p kishiga qiziq bu narsa. Chunki haligacha ko'p kishi investitsiya qilmoqchi, nu tushishidan qo'rqadi yoki bo'lmasam kimdir hali investitsiya endi qilish niyati bo'lmasa ham, balkim narxga qiziqar, nu baribir aniq bir tushish bo'lgandan keyin undan keyin ko'tarilish bo'lsa, u xohlagan lub odam bari qiziqadi deb o'ylayman. Shuning uchun bu narsani bitta nima qilib ko'rsataman, ya'ni o'zim bir qisqa bir analizim bor, bu endi hech qanaqa aniq bo'ladi degan emas, prosta bozor o'zim kuzatgan holatda bo'lgan analiz. Ya'ni bu yerda biz tarixi bo'yicha olaylik, ya'ni mana bu yerda ochgandim, shu yangi chart ochgandim-da.
Yangi chart bo'yicha ochgandim mana bu yerda 3 kunlik, mana 3 kunlik qilamiz. Weekly, 2 months. 2 months logaritmik chartga kiramiz. 2 oylik. Bu yerda 2 oylik bo'lsa, bu yerda biz 1 oylik. 1 oylik yetar ekan. 1 oylikni o'zida ham ko'rsak bo'ladi weekly da. Yo'q, 1 oylikni o'zini oylik ko'ramiz. Endi qarang. Bitcoin vabshida mana bu yaponni tug'ilishi, ya'ni 2010-yil i keyingi nimalar? Ya'ni bu yashil, mana bu yashil, bu yashil nima narsa? Bu yashillar bizda ya'ni Fibonacci bo'yicha, ya'ni trend based Fibonacci extension, ya'ni high, low, ya'ni high olinganda nima qilingan? Bu nima bo'yicha? Ya'ni trend based Fibonacci mana bu mana bunday holatda olingan. E'tibor beramiz, misol uchun mana bu yerda previous high bo'lgan, i low bo'lgan, i yana high bo'lgan. Shunda bizda ya'ni golden pocket 0.618 qayerga to'g'ri kelishi ko'rsatilgan. Endi golden bu yerda misol uchun eng Bitcoin tug'ilishdan pastki yana bir cho'kishi, yana bu yerda tug'ilishi 9 sent, bu yerda 1 sentga kelgan, yana darish tepaga ketishi $33. Bu yerdagi Fibonacci'ni yana golden pocket dan keyin ya'ni 1.618 ga to'g'ri keldi bunisiga. Endi bu kichkina juda ham kichkina bo'lgani uchun, lekin imma golden pocket ga bu yerda ham bitta golden, ya'ni golden pocket 2.0 deyalik, 2.0 versiyasida golden pocket deymiz. Shunga to'g'ri kelib, shu bilan dalishi bo'lish bo'lgan Bitcoin. Xuddi shunga o'xshab, bu tepa qismidan, ya'ni all time high dan, ya'ni low, yana high ga to'g'ri kelsak, bizda golden pocket ga previously low, eng ya'ni çok ko'proq pastga tushishi, ya'ni bu past tushishi 71% ga to'g'ri kelyapti. Hozir mana kichkina sizga ko'rinyapti, bu lekin 71%. Ya'ni hozirgi crash ham, hozirgi mana sinish ham 74%. Mana xuddi mana shunaqa narsa bu ham odamlar uchun, chunki $34 narx 1 dollarga kelishi bu katta narsa. Crash bo'lishi 6.18, bu yerda ham bu yoq crash bo'lishi, ya'ni bu ham necha kelgan? Mana bu odam sol 268 bo'lsa, ya'ni crash bo'lishi 75 ga tushib ketgan. Bu ham katta tushish. Mana shu bu ham 74%. Xullas, bu bilan nima demoqchiman? Ya'ni golden pocketdan xuddi shu imno shu oyga to'g'ri kelgan, bu to'g'ri kelishi eng maksimum tushish darajasini ko'rsatib bergan. Bu yerdan, bu yerdan mana bu yoqqacha o'lchayapmiz. Bizda reply button misol uchun bosganimizda, bizda mana bu joy bor. Bizda golden pocket, mana bu narsani to'g'rilayapmiz-ku, tepadan pastga, ya'ni tepasini ham hozir misol uchun yana bittagina mana qilaylik. Misol uchun mana buni agar nima qilsak, biz eng all time highgacha kelsin. Mana all time high. Mana all time high, biz all time highni bildik. Tepa, past, all time high. Biz mana bundan, mana bu yoq, i mana buni tortyapmiz. Bizda mana bu narx kelib chiqyapti. Ya'ni biz bilyapmiz, 1-iyul kuni 2013-yil eng low men sotib olaman deyapmiz. Xo'p, imno shu oyga biz sotib olamiz. Qani bizda misol uchun shu Fibonacci trend based misol uchun vabshata allaydimi yoki yo'qmi? Mana buni sal tezroq qilaman. Mana bu yerda misol uchun crash, uchinchi oylik, bu har birta candle bir oylik, birinchi oy o'tdi, ikkinchi oy o'tdi, uchinchi oy tugashiga tugaganda misol uchun sotib olaman. Mana shu yerda misol uchun tugadi. Bu oyda misol uchun biz sotib olganimiz edi, spotga $92 to'g'ri kelar ekan. Bo'ldi, shu bilan Bitcoin boshqa uji pastlik ko'rmagan. Ya'ni shundan keyin narx uji qanchaga o'sib ketdi? Ya'ni 1000 nechidir 300% o'sib ketdi. Bu yerda misol uchun all time high i dash u yo'q, endi misol uchun nima qilsak ko'raylik. Bu tushunarli bo'ldi. Prosta tushunarli bo'lish uchun reply buttonni bosdim. Bu ya'ni siz tarixni qarab balkim buni aytyapsiz yo tarixni qarab aytyapmiz, lekin bu paytda biz mana bu narsa biz olganimizda foyda bo'lardi. Ya'ni xuddi shunaqa narsa. Bizda tepasi bor, yana pastki qismi bor, i dash yana tepasi bor. Bizga mana bu ko'rinish yo'q. Bizda all time high bilamiz, previous low bilamiz, previous all time high bilamiz. Uchtasi muhim, bizga past eng pastki qismi mana bu yoqcha bo'lgan. Ya'ni bizga eng golden pocket deb hisoblasak ham, mana eng tagi qismi mana shu oyga hisoblangan, ya'ni 1 dekabr 2018-yil. Endi bundan keyin narx umuman pastga boshqa tushmagan, shundan keyin darshi faqat tepaga ko'tarilish bo'lgan. Mana bu yerda misol uchun pandemiya, ya'ni koronavirusdagi bir pastga tushishi bo'lgan tozalash, bu yaxshi narsa, i darajadan tepaga ketdi. Endi xullas, hozir ham xuddi shunaqa narsa. Bizda all time high bor, previous low bor, i previous all time high bor.
Bunu ölçeğimizde bizde golden pocketimiz doğru kilitli immunoy mana bir doğru kilitli. Yani 17 bin geçe bir çukkanımız birinci iyun günü. Yani şunu diyorum yine misal için bana bir oda satı olganımız spotge. Bana bir oda çıkıyken yaş fayda kıldı mı? Bu satganım yok. Bu leke bana bir oda satı oldu. Yani satı bana bir oda satı olganı değil mi? Satı bana şakası geliş 40 faiz bu. Hala bu altcoin'lar da etmiyor bana. Bitcoin'de özde altcoin'lar kere bu sonundan kopku verdi. Bu vabşe de hazır ki halat yam. Bunu hem kudu hal, bana bu halatlar gibi ne kısa gel mi? Misal için bir ay iki ay değil mi? Misal için bana dakika bir korkutuş kılan. Yani bu bana bir oda o sayesinde bu all time high vurgen için bir iki paşti bir iki ay ondan ki yedem iki üç ay misal için bana bir oda nakta turgen. Yani korkutu bir yana paska çıkıp geldi de bu adamlarda. Bir an kudu şuna kadar. Yani bu yani Bitcoin'de ne mi? 9 bin değil gendi. Yani bu mesela 8 bin değil gendi. Yok. Bunu hem hazır çöntür bir ama. Ne olayken? Bitcoin aslında yani katı kalmasın gerek. Buluş böyle yaptı mı? Yani bozor halatı özgür yaptı mı? Bozordu. Halatı ki karar yürüştü. Siz ne bakmayın? Siz kim kadar özgürlüğü kanal kadar narkisi sporda verirsiniz narkisi o unakamaz. Yani siz unası muhtemaz. Glavni bu traderlikte adamların gelişten maksadı ne mi? Pul kılış. Veya da özünü vanga kursatış, özünü yani kanal kadar kursatışmaz. Biz bir adam glavni maksadı mı? Pul kılıp çıkıp geçiş. Bu oldu. Glavni maksat şu. Kimdir aytadı mı? Onam üçün trade qilyapman, kimdir aytadi dadam üçün. Yok, unaqa o'zingiz yolg'on gapiryapsiz, o'zingizga o'zingiz. Siz trade qilyapsiz pul uchun trade qilyapsiz. Bo'ldi. Nuqta. U boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Как trade boshqa narsa uchun qilaman degan odam просто o'zini o'zi aldab qo'yibdi, u просто o'zini yaxshi ko'rsatish. Xulas. Mana bu odam misol uchun all time high to'y qilyapti. Dalshi misol uchun bo'lish kutishimiz mumkin emasmi? Mumkindir. Yani misol uchun mana bu yoqqa narx kelib, keyin misol uchun mana bu holatda pastga kelishi keyin misol uchun bo'lar ham mayli. Lekin bu yoqqa men o'tkazib yuborishim bu uje kerak emas, ya'ni o'tkazib yubormayman. Shuning uchun bu yaxshi xabar tarafi shu. Ya'ni bizda dip, ya'ni Bitcoin dip is in deydi. Inglizlar ko'pmi, vaqtida oxirgi qismi keldimi, yo'qmi deilganda, texnikski bo'yicha olsangiz, texnikski ya'ni 10 yillik tarix bo'yicha olsangiz, mana shu yerda 10 yillik tarix, 10 yillik tarix bo'yicha Bitcoin har doim ham golden pocketni nima qilgan? Respect qilgan. Birinchi respect qilishi, ya'ni bu golden pocket, bu golden pocket, mana bu yerda golden pocket, mana bu yerda hozirgi golden pocketga tekkan narxi, buni yana pastki narx, eng hozirgi pastki narximizga to'g'ri keladi. Shundan keyin yana darshi tepaga nimani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yaxshi taraf. Endi yomon tarafi qanaqa desangiz, yaxshi tarafini hozir yana gapirib qilaylik. Yaxshi taraflama misol uchun Bitcoin nima bo'yicha, ya'ni boshqa deylik, mana bu hamma hozir nima qilayotgan, bizda mana bu odam misol uchun liquidity yoki bo'lmasam sell side-lar odamlar misol uchun kelishini olishini bu odam misol uchun mana week qoldirmaydi. Week doim nima qilgan? Week doim bozorda to'lgan. Weekni olib, keyin dalish xo'p, men ketsam, kutib o'tirgan holatda bu tepaga ketib qolsa, ko'p kishi misol uchun trader hayron bo'ladi. Qanaqasi weekni misol uchun yo bo'lsa, qanaqasi mana bu yerda pozitsiya kirilgan bo'ladi. Buni olmay turib narx ketib qoldi deyishi mumkin bo'ladi. Lekin bu yerda bu muhim emas. Chunki Binance qarasangiz, mamlaqa narx, nimani qarasangiz, FTXni qarasangiz, bunaqa narx, Bybitni qarasangiz, bunaqa narx, Bitstamp coinni qarasangiz, mamlaqa week, hammasi weeklari har xil. Lekin endi futures, semi futuresda, hamma pul tikiladigan, katta pullar tikiladigan joyda Bitcoinda hech qanaqa week yo'q. Ya'ni bu week ham to'ldi. 4 soatlikdan misol uchun olsak ya'ni bu yerda hech qanaqa 8 soat degan mana hech qanaqa week yo'q. Ya'ni week ya'ni misol uchun uje to'lgan, uje yakak Bitcoinda futuresda semi futuresda umuman maqsadi yo'q Bitcoin ishto pastga kelish. Ya'ni bu sell side liquidity point olinda, ya'ni bu yerda biz faqat reject kutyapmizki, ishto bu tepaga ketishi uchun. Uje bizda pastga nima yo'q, ya'ni hech qanaqa week yo'q. Ya'ni bu bizda gap qolgan. Ya'ni misol uchun kelib gapni to'ldirib, keyin misol uchun pastga bu gapni to'ldirish ham 38 ming dollar desangiz ham, misol uchun siz mana bu yerda mana bu yoqqacha 89% degani qancha pul tiksangiz, bu 10 ming dollar tiksangiz 89% misol uchun
narx oshib ketishini kutmaysiz-ku. Yo'q, Bitcoin 9 mingga 10 mingga tushar ekan, men bo'lmasa bu yoqacha. Bu endi pastga tushishi mumkin. Bu aytib bo'lmaydi, yana aytayapman. Bu prosta tak sizlarni olishlaring uchun, yo'nasi uchun emas. Bu yerda prosta analiz qilinyapti. Ya'ni kimdir Bitcoinga misol uchun kelajagi uchun misol uchun olmoqchimi? Ya'ni 10 yillik chart, mana bu yerda 10 yillik chartlar ko'rsatilyapti. 10 yil davomida misol uchun Bitcoin pastga tushdi, lekin 75% 80% tushdi, nu lekin ko'tarildi. 75-80% tushdi, nu lekin ko'tarildi. 75-80% tushdi, nu ko'tarildi. 78 faqat ko'tarilish bo'lgan. Endi 10 yil 2018-yillar misol uchun sharda pastga tushib ketganiga hammani ko'ngli qolib, mana misol uchun 2021-yilga yana eh degan odam 2021-yildan mana shunaqa holatda qiladi, 2024-23-yil nima qiladi? Uje ko'yini erk tushmaydi, shunchadan 9 ming edi deb orzu qilish ham mumkin. Chunki mana bu yerda 3 monthly candle dedimi? Pamoyam 12 months. 12 months ko'ramiz, mana bu yerda mana misol uchun qarasak 12 months candle deb ochib beraman, ochaman. Endi e'tibor bering, 12 months candle da otsak Bitcoin nima qilgan? Misol uchun mana bu yerda faqat oshish bittina qizil bo'lgan, ya'ni 1 yil davomida faqat qizil, 1 yil davomida qizil, 3 yil davomida faqat o'sish. 1 yil davomida qizil, 3 yil davomida o'sish. 1 yil davomida qizil, endi 3 yil davomida o'sish bo'lishi mumkin. Tasavvuring xuddi mana shunaqa bitta, ikkita, uchta kendir mana shunaqa shunaqa ochilsa Bitcoin narxini 685 ming dollar 2025-yilga. Siz mana bu yerda 19 ming edi Bitcoin. Yo bo'lmasam 10 ming edi mayli. Yo bo'lmasam keling mayli Bitcoin 50 ming edi. Lekin mana bu yerda qancha narxi? Mana bu yoqacha 3 ta kendi xuddi shunaqa ochilsa 614 ming dollar bo'libdi bitta Bitcoin. Deb o'tirasiz. Bu crash bo'laversin. Ya'ni keling mayli misol uchun umuman recessionni hisobga olaylik, urushni hisobga olaylik, kelsin 4 mingga borsin misol uchun. Siz opportunity, ya'ni buy. Siz bu yoqqa oldingizmi? Mana bu yoqqa kelganida yana oling. Yana bu bir kunga kelmaydi. Ya'ni mana bu yoqda oldingiz, bir kunga mana bu yoqqa kelib, ertasi kun bu yoqqa ketmaydi. Ya'ni nechtir oy vaqt ketadi. Siz ungacha yana pulingiz bo'ladi, narsa bo'ladi. Mana bu yoqqa yana oling. Yana keldim misol uchun, u bingo. Yana sizga shans, bozor shans beryapti. Yana kelajagingiz uchun mayda bir xudo sizga shans beradi. Bu sinish bo'lmayapti. Bu katta shans bo'lyapti yana. Siz yana mana bu yoqqa olasiz. Ketdi, tushdimi? Ketdimi? Yana tushdi. Ketdimi, tushdimi? Demak, nima qiladi? Ketadi yana. Qachon? Bilmaymiz. Balkim 1 yildan keyin, balkim 2 yildan keyin, balkim 3 yildan keyin, balkim 4 yildan keyin, balkim 5 yildan keyin. Lekin shunaqasiga shu investitsiya xuddi siz kim misol uchun bir bayon mana bu yerda bir 1000 dollar yo bo'lmasa 5000 dollarni tikib qo'ysangiz, 3 yil davomida xuddi siz 3 yil davomida 5000 dollarni xuddi bir million qiladigan darajadagi agar konkret tadbirkor bo'lsangizki, mayli sizga sizga aytaman maslahat. Lekin qayerdagi yo'q bo'lgan bir musul bo'lgan relektum deymiz, jitan mana odamlar kuyib yotibdi-ku, relektum, pelektum, melektum deb 5000, 10000, 20000 uyini sotib tikayotganlar. Yo'q proyektga. Bularda faqat tushuntirish nima u? Siz blokcheynni bilasizmi? Blok bizni blokcheynimiz 1 millionta. Bizning blokcheynimiz qanaqa 1 million tranzaksiya nima haqida gapiryapti u? Yo'q, misol uchun Solana, XRP, mana shular hozir tranzaksiyasi tez deb misol uchun 70 mingta, 100 mingta mana shularni rekord darajasiga 1 millionta tranzaksiya haqida proz lab og'zini bir chetidan chiqib ketadi. Qayerdagi bu Rossiyada. Yana bugun shuncha tushuntirilish bo'lyapti, shuncha narsa bo'lyapti. Lekin kep aytgin, ikki og'iz chunki pul tikkan. Pul tikkan odamga siz hech qachon o'zingizni prof qilaman deb ko'rsatmang. U uchun pul tikkan, uchun yeb qo'lgan uchun. Sizni gapingiz un uchun kumushday bo'ladi. Mayli, shuning uchun aytaman. Ilon misol uchun oshib ketsin. Mana GTM, GTR-mi, GTA-mi, PETA-mi oshib ketsin. Ilon milliardga borsin, yo trillionga borsin. Boyib, trillionga bo'lib ketsa xursandmiz. Nima uchun xursand emasmiz? O'zbekiston bir kishi boyib ketsin. Nima uchun 1000 kishi boyib, necha kishi olgan bo'lsa? Bu yerda lekin haqiqat gapirilyapti. Haqiqat bo'yicha olinsa, bu shit coin'dan ham battar bo'lgan prosta tak scam coin. Shit coin-ku yaxshi. Bitcoin chiqadi, community ko'taradi narxini, ya'ni community'lar birga birlashib ko'taradi-da, foydani tezroq yechib olgan, как gambling qumor bo'ladi. Bilasiz, siz uni ko'ringiz 100% biladi, shu bu shitcoin qumor.
Kurtarılan dışarıda pump and down, pump and down pump da kanar. Ama bir oda price action umma yok. Ya da Fibonacci, Fibonacci torçu şartmaz. Amla kanaslı. Bu ucu dump, pump and dump. Odamlar hype. Hype buladı ki tadı. Bir kıyamın yapıradı dışarıda. Yaşı yapıradı yani ki tadı. Fark yok. Aleyküm bu reliktum. Yakın olsan başka bu shitcoin olmaz. Bu scam. Hazır bana misal için neçin yıl davamıda adamlarla aytti. Onlar bir cege çıkadı. Bir cege bunca buladı. Tuda Süleyman. Yep koydu. Hemen yep koydu. Lekin şundan kiyinem. Yani bir iki oğuz gaplanamadı yaptı. Yani o iş ontırış. Yani emin ne var o? Hemen coinler düşken. Yani ucu misal ki başlı yaptı. Onlar aldım. Bizdeki bu coin'den hem zor. Bizdeki bu coin'den hem zor dedi. Şimdi karayın. Şimdi makal yaptı. Yine matikte mi sol kule yaptı? Yok bunu sen keçe kanalı nama kısa. Yani nama kule yaptı? Hani bir adam matikte mi sol kule yaptı? Matike mi de yaptı? 1. Mart'ta çıkkanı da kanike. O öyle bir şey. 1. Mart'ta çıkkanı da manike onunla boşlengen 1 centte küçük gitken 0.03 cent ucumanı mı çarptı mı sol kule yaptı? Şunu yapsın mı? Yine ucu nama kule. Bu nimaga buni bu manov bilan misol qilyapti-da, lekin mamlaka chartlar bilan misol qilmayapti. Qaysi chart bor edi? Misol uchun Lukus chartini ko'ramiz. Mamlaka chart bilan misol qilmayapti. Mamlaka narx bilan chiqqan, mamlaka tushib ketdi. Kim ko'tarilamiz? Nima uchun bu bilan misol qilmayapti? Bu qo'rqitadi odamlarni. Realni narsa bilan nimaga savollarni misol qilyaptimi? Savollarni ham chiqqan bir vaqtlar. Mamlaka çıkan çıkanıdan ki 3 dolardan vapşe çüşüp gitken 1 dolarga lekin buna salonlarına hazır karayın kanaka tüdarsı da lekin tamam bugün çarplar buradan bunarsılar buradan kursutmayalım bana bir oda kup bana meyirde misal ki bana bir odan çıkan 9 dolardan paske çüşüş hazır bunlar elçi bölücü çüştü yeni matik koşup çıkardı hani bu ne kadar olsa kim cevap verirdi sen cevap verirsen mi yok. Mamlaka xolat bo'lsa-chi, kim javob beradi? Mamlaka xolat bo'lsa-chi, chiqqan narxidan tushib ketgan. Bunaqa bo'lishiga kim garantiya bermaydi? Soch qani yana misol uchun shu ko'p misol uchun nimaga chiqib yerga qapish qo'ygan coinlar. Mana. Kim garantiya beradiki bu shunaqa bo'lmasligiga? Nima uchun bu chart, nima uchun haqiqat narsalarni ko'rsatmaydi? Nima uchun haqiqatni birov gapirsa yomon ko'rish kerak? Bu adam kudur, GTR'de ya bana GTR'de bura olsa ya bulursa bura boyup gitse o menge boy buluşun, kamal buluşun umman dahil yok ki, o prosa tak hakikat aytil yaptı. Ne tol ki GTR'in bir adam reliktum, peliktum, başka bulur heliktum degen coin bulsa ama edem sol için kimdir menge şuna analiz kibir dese, ben kankırıp analiz kibir aldım şuna, işte bu hal mı, bu paçak mı dedi. O GTR'de imini, ismini, umman, adresini başka kim, başka adamını geçip özgürtüp taşın, yamun değil mi? Şu gapga turaman. Prank deyaman. Olgan odam xuddi meni dushman ko'ryaptiki, men xuddi olgan odamni yomonlamayman bu yoqda. Lekin bu odam sochi qaysidir o'zbek odam bo'lsa, uni yomonlayotganim yo'q. Yo qaysidir odam promote qilayotgan bo'lsa, uni yomonlayotganim yo'q. Bu fundamental ish bo'lmagi ish qilinayotgan ishini aytayapman, xolos. Ya'ni qanaqa holati, qanaqa bo'lishi. Qanaqa holati chiqdi, nima uchun shu mablag'ni chartda ko'rsatmaydi? ICP, qanaqa misol uchun normal kuchli proyektlardan kim o'ylabdi deysiz mana shuncha darajaga misol uchun tushib ketadi qancha ICP necha dollardan misol uchun chiqib ketganda bu qanaqa misol uchun 21-chi darsimiz Diamond 21-chi dars hali YouTube ga qo'yiladi ana shu yerda to'liq videos bor shu kuni qo'yganim qisqa video edi bu ICP ham yo'qmi deyman men o'chirib tashlaganman to'liq videoda ko'rishlaring mumkin mana ICP qarang qanchadan boshlangan 2900 dollardan boshlangan. Lekin hozir narxi 5 dollar. Sifat qilyapsizmi? Qancha katta-katta preg, mana necha foizga tushib ketgan? 99 butun, qancha 99. Mana bu yerda olganlar, bu yerdan to'chi ICP mana bu yerda yurgan bo'lsa, birjaga chiqqan, bu qanaqa tushib ketdi? Bu dumping, slow rock. Bu orada mana bu yoqqacha, mana bu yoqqacha keldi narx 20, mana bu yoqqacha ko'tarildi 205%. Yana xavf beradi sizga. Mana bu yerda olasiz. Hozir misol uchun nima edi bu o'yinagi? Menda chart yo'qda, u trading view'da ham bo'lmasa kerak.
gittin hemen. Gittin. Yo, uçartı yok mu sorucu. Mayla. Vapşı da aydarlık. Bana bir oda olundu. Endi misol üçün bir iki sen, tört sen buladı misol üçün, odanlardı misol üçün yana oluşge onunlaydı. Bu kanaka kutarılı yaptı, kim ola yaptı, kaysa akma, bu özleri ola yaptı. Özleri bozordu, ucuma, sizde misol üçün bana bir oda olungan plüzdü, siz bana bir oda ogan narkiz, hozu siz zararda siz. Hozu ogan odamlar mı? 5000 dolarga ogan odamlar, hozu kolbide 500 dolar pul bulupturdu. Ya bu misal 1000 dolar mı aynı pul bulupturdu. Tasatların 4000 doları yok pulunu. Bitti odamda o'zidan ha. Nechta odam bor yo'q. Shu million milliard pulini yana misol uchun mana bu yoqqa, ya o'zini coin xohlagan payt sotib oladi, xohlagan payt sotadi. Yana misol uchun mana bu yoqqa ular ozgina pump qiladi-da. Ahmoqlar bor-ku, lunani olayotgan. Uzr, ming bormi endi kimdir odam bo'lsa nima qilaman u? Bu yaxshi normal odam olmaydi buni. Chunki bu bir martaga misol uchun qilgan ishini qildi. Yani bilib turibsiz. Qaraysiz, qanaqasiga siz bir sizni aldagan odamni yana siz ishonib olasiz. Aqlli investor bu coinni oladimi? Olmaydi. Bu hozir nimani evaziga ko'taryapti? Hype. Hype bo'ladi, narx ko'tariladi. Hype bo'ladi, narx ko'tariladi. Bo'ldi. Hype ko'tarildi, hype ko'tariladi. Bo'ldi, mana shu bilan yuradi bu coin. Yo'qmi, sochi oshib ketishi mumkinmi? Mumkin, hype bilan tushib ketishi ham mumkinmi? Qanishni mumkin. Vapshe tushib ketish o'z zarari ko'p. Nima qilasiz o'zingiz mana shuncha coin sizda mana bu yerda turibdi. Aniq bo'lgan. Nima uchun capitaliz yo bo'lmasam pulizda yo bo'lmasam mana kerak narsa joyiga ishlatishni qo'rqasiz. Fundamenti mustahkam bo'lgan BNB, Bitcoin, Ethereum, Solana misol uchun yaxshi-yaxshi nimalar bor. Nima uchun shunga tushmaysiz? Jiddiy ham xuddi shunaqa narsa. Sizni puliz bilan pump qiladi, hali yana ishonasiz, yana xob bo'ladi. Bo'nagi kirib videoni ko'rgan bo'lsalaring gaplarning boshlanishidan oldin aziz nimalar mana bugun juma ayomi Alloh bizlarga kuch berdi, aql berdi, dinni taraflama kelyapti. Ishonch siz endi o'ylaysiz, dinni odam aldamasa kerak, tuda-suda. Xo'p, mayli u aldamasa kerak, u bunaqa uynam kimdir zaharlagan, zombi qilgandir. Lekin bu yerda maqsad unaqa emas. Unaqa bo'lmasligi kerak. Tushunmagan narsangiz 1 million transaksiya tuda-suda white paperni o'qidik, white paper unaqa white paper. Agar u misol uchun o'ziga nima bo'lganda edi, o'ziga to'g'ri odam kim bo'lsa ham misol uchun, mana bu yerda men bilan misol uchun yozishmalari bor. Mana bu yerda men bilan yozishmalar, mana misol uchun yozishmalari hammasi turibdi, lekin deleted account. O'zi kimligini ko'rsatmaslik uchun mana bu yerda polni ko'rsatganman. Mana qilgan ishi yo, narsasi yo, hammasini. Yo'q. Tanomaydi, o'sha o'chirgan. Bu men emas, как будто endi men kimdir bilan yozishganda bo'lib qolyapman o'sha. Lekin og'izli xabari bor. Mana bu yerda Alloh ismini gapirgan odam tili qanaqa tozaligini ham ko'rsatishi mumkin. Mana bu yerda ko'rsatganman, kulib, narsa qilib, mana bu Relictumiz 4 edi, blockchain 4 edi, 5 qildingizmi? 2019-yil presel qilmoqchi edi bular, qoldirildi. Hali bechor presel qil, yaxshi pul yig'ib. Mana bu yerda reklamalari bor eski. Chuqurroq bir video qilmoqchi edim kecha. Sal ovozi nima bo'lib qoldi. Mana bu yerda ovoz eshitiladimi yo'q? Mana tilini misol uchun. Qarang Jahongir, o'zingizni qiynab o'tirmang. Poxoy, ko'ryapsizlar? Bo'lmasa kerak. Bu asl basharasi bunaqa odamlar lichkada bilinadi. U tashqi tarafda mana shunaqa nimalarda biz bunaqa biz tuda biz unaqa biz aytilaveradi. Shuning uchun bu yerdan bitta narsa sizlardan aytilayotgan narsa kapitalizni save qiling. Yaxshi proyektlar bor, yaxshi proyektlar ko'p. Yaxshi proyekt, yaxshi joylar bo'lsa, hammasi hali aytiladi. Ya'ni kriptoga ham, Moonboyda ham holat yaxshi bo'lsa aytiladi. Chunki siz mana bu yerda Bitcoin sotib olsangiz, sizga masalan Bitcoin tepaga ketadigan bo'lsa, Bitcoin sotib olsangiz, tepaga Bitcoin ketsa, bu degani men pulsiz qolmayman. Mendan nima og'iz, bir og'iz gap ketyapti, Bitcoin o'sar ekan deb aytishim. Holat unaqa emasmi, aytmayman.
Nima aytdi? Holat hali pastga turibdi. Mana shu shuncha paytdan beri, xo'p, hech narsa bermadingiz, bir signalam, nima bo'ldi? Kapitalizni save qiling, hali olmang, darslarimizni ko'rsangiz, hali olmang, hali olsangiz, mana bu yerda trade qilsangiz bo'ladi, lekin spot uchun aytildi. Kerak bo'lsa qo'rqituvchi 9000, 8000 gacha misol uchun tushishi ham. Ya'ni formada berilmaslik uchun. Umuman agar vaqt keladi, u aytadi. Menda hech narsa ketayotgani yo'q aytilishi. Yaxshi proyektlar bor. Yaxshi loyihalar ko'p. 5000 mi, 10000 mi, 20000 mi, 100000 rahmat, zo'r, malades, qo'rqmasdan yurib, yurak topib, boshqa odamlarga o'xshab 100 dollar, 200 dollar tikmasdan turib, ana shu blockchain, mana shu narsalarga kelajagiga ishonib, siz pul tikishga qaror qildingiz, 5000. Otangizga rahmat. Lekin nima narsaga tikayotganimiz bilaylik. Gaplarni eshitsangiz, birinchi Allohdan gapiradi, ikkinchi nima qiladi? Blockchainlar ko'p, tangolar, coinlar ko'p. Hamma hozir mashinik bo'lib ketgan, unaqa bo'lib ketgan, bunaqa bo'lib ketgan deb ularni mashinik qilib ko'rsatyapti. Shuning odamlar unga o'ylasin, mana qara mashiniklar deb gapiryapti. Demak, bular unaqa emas. Meni unaqa emas deb o'ylasin degan ma'noda. Har xil temani gapiradi. Ya'ni bizni hater, bizni hate qilaversin, bizni mana shuni ko'ra olmaganlar. Nimani ko'ra olmayman? Nima proyekt 5 million, 4 million kapitaling bo'lsa? Nimasini ko'ra olmayman? Nechidir million kapital, nechi millionlab odamlar pul tejagan olmay, o'zi coin market capga 5 million kapital bilan o'tiribdi. Odamlar pulini yig'ib. Shuning uchun yaxshi proyektlar bor, yaxshi loyihalar bor. Hali xudo xolasi aytiladi, ketish kerak bo'lgan mana xuddi hozirgi holatiga aytilyapti, lekin hech kim gap topmaydi. Doim bir narsalar albatta nima qilib ko'rsatish kerak. Istoriya ko'rsatish kerak. Shuning uchun aytilishi, tushishi hammasi aytilib bo'lyapti. Bu hozirgi holatini ham aytibman. Bu odam osoyish olsangiz, yo mana bu odam hozir olsangiz, tushishi bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Lekin uji ko'p tushmas, ya'ni bo'ynagida jitlarga 9% tushib ketmaysiz. 10%, 20%, 30%, boringki 40% mayli tushib keting. Lekin qisqa muddat ichida bu yana o'zini recover qiladi. Chunki shuncha narsa tushgan narsa, yana ozgina bir tushsa, uji 14 ming narx kelib qolib qoladi. Shuncha mana bu qarang, misol uchun mana shuncha tushgan narsa misol uchun mana buncha tushgan narsa, bu o'z pristav qiling, buncha tushgan narsa endi yana buncha tushmaydi, bu minusga kirib ketmaydiku bitcoin. U shuncha tushdimi endi yana misol uchun ozgina tushsa ham misol uchun uju 2000ga kelib qolyapti. Mayli tegmam, tushsin, yana stol olishimizga gap nima bo'lyapti, shans bo'lyapti, bozor bizga shans beryapti. Foydalanaylik bu narsadan. Investitsiya qilgan odamni man hali hech qachon ko'rmadim. Qaysi bir odamni ko'rdingiz, qaysi bir insonni ko'rdingiz? Vaqtiga bekor 2012-yil bitcoin olib qo'ygan ekanman-da, 1000 dollarga yo bo'lmasam 10000 dollarga. Bekor shu bitcoin olibman. Vaqtiga bekor mana shu yerdan yer olibman, uy olibman. Yoki necha yildirki bekor mana shu yerdan tilla 10 kilo tilla olib qo'yibman. Ahmoqsan-da Hasan, 10 kilo tilla olasanmi vaqtiga? Qaysi bir inson bor? Shtobi bugun u afsonalanyapti shu qilgan ishidan. Bu ish keyin ham xuddi shunaqa bo'ladi. Necha yildan keyin xuddi shunaqa afsonasi. Mana bu narxni ko'rib, bo'ldi, bu qotib qolmaydi endi. Bu qotmaydi shaqa. Bu pastga tushsa ham bu ko'tariladi. Nechidir yil. Mayli menga 10 yilga ko'tarilsa, mayli menga 20 yilga ko'tarilsa. Shuning uchun invest qilinadi, yo'qotishga tayyor bo'lgan pulis invest qilasiz. 50 dollar pulingiz bormi, invest qilib mana bu yerga yig'lab o'tirmang. 1000 dollar pulingiz bormi, mana bu yerga qilib nima qilib yig'lab o'tirmang. Unaqa narsa investitsiya, unaqa narsa emas. Investitsiya uchun nima kerak? Likvidity kerak, likvid, pul kerak. Pulga qanaqa biznes qilasiz, qanaqa ishlaysiz, pulingizda likvid topasiz. 10% 20% oylaysiz, 50% misol uchun bunaqa uy qilasiz, boshqa narsa qilasiz, baloq biznesingiz bormi, offline, online, boshqa bir ko'cha boshqa narsada 10%, 15%, 20% investitsiya qiling. 1000 dollar topyapsizmi 10%ini? 100 dollar topyapsizmi 10%ini? Qancha bo'lishidan qat'i nazar. Investitsiya qiling bu kelajagingiz uchun. Bo'ldi, всё, kelajagingiz uchun. U sizga sizga halol emas u pul. Farzandlaringiz uchun. Ertaga farzandlaringiz uchun umuman biz pul topganimizdan nima emas. Kam-kamdan misol uchun oddiy bir 50 dollarmi yoki bo'lmasam bir 10 dollardan yig'ib olsangiz ham ertaga bir 8, 19, 20 yoshga kirganda ham qancha pul bo'lyapti bo'ynagi pulim. 50, 30, 40 ming pul bo'lib turadi.
kolga şuna bir sayıza bir iş başlayıp geçişi geç bu mesela eğer okumuşlu bu olabilirse biznes başlayışı geç. Çünkü ertege hiç dersen ne bakırmayandan kuru. Oğlum tur bu olup işlerken deyenden kuru. Ya bu mesela ulan şu 20 bin, 30 bin, 18 yaşı, 20 yaşı şu pul kaldı mı? Şuna kolga vermezsen turup 18 bin şuna bronta yakışı yollarga okudun. Çetirliler gelme misal için. Çetirliler gelme misal için. Çetirliler gelme misal için. Kaç misal? 5 bin dolar kontraktı misal için. Türlü dağımda gitken. 18 bin, 20 bin, 50 doların yıksaydım. Kaç pul bir kuydu yaptı? Birim puldu. Oksun bu olup gitken manzara kalın. Ne için kımayız? Ne için investisyon kımayız? Gelecek için. Ya da investisyon kısayız. Menge zararı yok. Yakın, lakin adamlar tez boyuştu örneğe, anlaştık, haram narsalar bile investisyalarda sularga öğreti yaptı. Yani şu, bu coin'e kılasan, turda kılasan, bu coin hama coin'di. Bitcoin, Ethereum, buldu, yukotin, BNB'sini yap, Savanas'ini yap, Gürün'ü yap, Batar'ını yap, Balos'ını yap. Min matta etken bu narsalar. Bitcoin, Ethereum, buldu. Ha, Bitcoin kımmatta. Ha, olin gitken üç olin. 1000 dolar gam, 100 dolar gam, 50 dolar gam, olin. Farkı yok, bu kançık olasız. Koşup koşup gitti verin. Pülünüz, bırdan gömün, yigirmen mi yok mu? Koşup gitti verin. 100 dolar, 1000 dolar, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon aylık top yapsın, forçluğa kıdırmayın. Pul bölse kıtı yeten. Bana sol için 5 milyon aylık topu diken odama mı yaşa yaptı? 10 milyon dolar aylık odama mı yaşa yaptı? 10 milyon aylık odama odamdan sonra size 20 milyon topu yediydi. 5 milyon topu yediken odam 10 milyon topu yediydi. 100 milyon topu yediken odama kan yedi 200 milyon topu yediydi. Biz noh şükür banda biz şunaka, şunaka yaralgan biz. Onun için biz günah kor bulmayımız. Biz şunaka şükür kımasından kubrok, yana. Kudam yakış kurar. Kanki ondan söyle versek yana. Top korsak böldü. Bu mey, uyurlarımız. Lekin soruşmuz gerek. 100 bin verdi mi, 200 bin verdi işimiz gerek. 500 bin verdi mi, evazlıkı 1 milyon verdi işimiz gerek. 1 milyon verdi mi, kudoga şükür, kudoga. Yana, 10 milyon menge bir. 10 milyon verdi mi, 100 milyon dolar bir. Top korsak gerek. Ne için söylemeyemiz? Haman arsanın borka gönge ne için söylemeyemiz? Yaşayış yakışı, pul bulsa yakışı. Yakışı yaşayış, ondan hem yakışı. Ne bakıttı? Yana pul söylesek. Çünkü için investisiya, kalanı işletiş gerek. Haman arası bir sebebi gör. Sen bir sebep kılıç diyem ilacı var. Bir sebep kılaman desem kılan. Lekin sebebin kılıçımız gerek. Akıl vergen, hayvan mısınız? İnvestisiya en yakışı var ya. Bir günlük, iki günlük, üç günlük, dört günlük hakkı da yap. İnvestisiya deyken de iki üç yıl hakkı da yap. En kâme. 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, hoklayan narsayız, maşu, Bitcoin, Ethereum olin, 5 milyon, 4 milyon, kançık olsayız, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıldan ki, çoğup berama, rahman aytas. Ümmetçe, bulamız mı, yok mu, bilmemiz, geleceğimizde, özümüz ama ölüp geçişimiz mümkün, eğer Bitcoin çükürt saçını işte, özüm yok, minam yok, oluşu mümkün, insan oluşu mümkün, tolki bitim, yeri, bütün dünya yok, olup geçişim mümkün, bilmemiz. Kudu uyu olamız ki bormarsak uyu. Uyu olsayız ertegi portap keçişi mümkün mas mı? Yonup keçişi mümkün. Moşun olsayız ertegi yonup keçişi mümkün mas mı? Garanti veras mı? Yer kımırla boynağa tek kısmı koluşu mümkün mas mı? Mümkün. Mümkün garanti veriyoruz. Siz imunlar bitcoin ölüşü gibi uyu koluşu gibi. Mümkün garanti veriyoruz tıllayız koluşu gibi. Uyuz yonup keçişi boynağa tıllalarız uyudu yonup. Astagfirullah. Mümkün akıbı mas mı? Kim garanti veriyoruz? Onu garanti veriyoruz da bitcoin'in garanti vermiyoruz. Şu kitadı, bu sikeme, bu nölge çüyadı. Bana, bana şuna ki faras, bana şuna ki öyle. Şunun için bu maktapta bunu örgütmeydi. Maktapta kolamaydı. Maktapta kul buluşuz gerek, işleşiz gerek ki. İşleş gerek, fakat işleş gerek. Mekhanan kılı, boyu kulu. Ha ama boyu kulu, kimdi kulu işleydi boyu ki? Şunun için işleş gerek. İngilizce de bana şuna ki ırtımız puhta bölerlik. İngilizce kılıçta boş verdik. O zaman bu arada benim misal için kana kadar bir dedi, propaganda dedi. Kana kadar adamlar numaralı zaharlaşmaz da. Ya da burası hakikat yapırlı yaptı. Bunu molevi maslahat verdiğim adamla maslahatlaşı ben. İl bu mesela akliz bu mesela kitap okutur ben. İngilizce bu içi tıkılı var şu kitap. Bir yılda, orta iki üç ay devamında bir kitap diye akışlar şu İngilizce yoksa özü düşünüm olaz. Kılın zarar görmeyiz. Bitcoin dadamdı ki maz, babamdı ki maz, Satoshi babam maz, bilmiyim ben kimdi ki, kim çıkarga, umma haberim yok. İnvestisiya kılıkkeniz meyine çüşmeydi please. İnvestisiyanı hoklagan joyizge borup bilin, Bitcoin'de hoklagan adamizden borup olin. Nitolki Mumbois'dan alışıyız, bizge kip alışıyız, umma ben, şunun için bir kişiye satmıyım bana, bir kişi bile alakayam kıymıyım, hiç kimden yüzetiyem olmuyum, Bitcoin'am satmıyım, Bitcoin'am olmuyum.
xohlagan joyingizga borib bitcoin olib o'zingizga xohlagan narsangizni men berib o'rgataman. Kashlov, pashlov shu qayerda nima, qanaqa chokchimi, shu narsalar bo'yicha yordam berish mumkin. Kanalga qo'yilyapti, hammasi tekin. Hech qanaqa sizdan narsa so'ralayotgani yo'q. Faqat sizdan maqsad investitsiya qiling, pul toping, yashang, mazza qilib deyapman. Bo'ldi. Bitta narsa, shu narsa bo'lyapti, bo'ldi. Xuddi shunga o'xshab, mana bu holatini tekshirdik, ko'rdik, pastni bildik, misol uchun tepaga hozir qanaqa mana bu holatlarini. Endi pastlik kelsak, pastlik deyilganda misol uchun yana xuddi shunaqa qo'rqib investitsiya qilmaslik bo'lmasin. Pastlik kelganda misol uchun yana gap, ya'ni gaplarni bilamiz. Mana bu yerda misol uchun gap qolgan, gapni to'ldirgan, gap qolgan, gap to'lgan, misol uchun mana bu yerda gap qolgan, gapga kelgan, misol uchun mana bu yerda ham misol uchun gap bor edi. Tepaga narx ketib qoldi, nul, lekin mana gap nima bo'ldi? To'ldi. Doim gaplar to'lgan features semi featuresda. Buni ham xuddi shunaqa narsa. Ya'ni bizda gap bor. Mana bu yerda bizda gap bor. 18 mingda misol uchun, endi bu to'ldi, bu 18 minglik. Yana qayerda misol uchun, po-moyim 4 soatlikda kirsak, 4 soatlikda bor edi, po-moyim. 4 soatlikda qarasak, mana bu yerda 17970 misol uchun. Mana bu yerda gap bor, 1970 bu po-moyim misol uchun eng oxirgacha qo'ysak, bu gap to'lganmi? Yo'q, to'lmagan, ko'ryapsizmi mana bu yerda? Mana bu yerda past tekkan deyishimiz ham mumkin ekan, mayli, gap ketdi bu. 8 soatlik kiraylik. Gap. Mana bu yerda gap bor. 9 edi. Bu to'lmagan bu gap. Mana bu yoqda bunday qilaylik. Mana bu yoqda mana bunday qilaylik, to'lmagan, tegmagan. Bu gap to'lishi mumkin. To'lmasligi ham mumkinmi? Mumkin. Bu gapni misol uchun o'zi chaqirib olgandir, mana bu yoqda o'zi chaqirilib olgandir. Buni biz bilmaymiz, bu yoqda pul bormi yo'qmi. Pul bo'lsagina shuni to'ladi deydi. Balkim pul yo'qdir o'zi, o'lib ketgandir u 2020-yilgi narsa bu. Bu mana shunaqa to'lishi mumkinmi? Mumkin, lekin mana shu ma'noda pastda nima qilib turibmiz. Bu lekin hamma bevish bo'lganida biz investor odam nima qiladi? Hamma bevish bo'lganda hamma bo'lish bo'ladi. Shuning uchun ikki tomonini ko'rib mana shunaqa xulosa, ya'ni pastga tushishi ham bizga bozorda yana olishimizga shans, tepaga ko'tarilib ketsa bingo. Shunga o'xshab hozirgi bitcoin holati narsasi mana shunaqa. Darslarimizda ko'rayotgan bo'lsalaring, qanaqadir qiyinchiliklar bo'layotgan bo'lsa yoki tushunmovchiliklar bo'layotgan bo'lsa, bemalol guruhga yozishlaring mumkin. Qo'ldan kelguncha men yoki bo'lmasam Diamond misol uchun guruhimiz a'zolari bemalol javob berishadi. So'rab javob olish mumkin. Kimda agar qanaqadir savol bo'lsa, hozir berishi mumkin. Men aytgan gapimni aytib bo'ldim. Kimda qanaqa savol bor? Agar kimda qanaqa savol bo'lsa, qo'lini mana bu yoqda misol uchun ko'rinib turibdi, qo'lni misol uchun mana bu yoqqa ko'tariladi, savol beradi. Agar hech kimda savolga javob va savol bo'lmasa, live'ni tugatsak ham bo'ladi. Yo, beringlar, agar savol bo'lsa, men uyalmasdan turib beringlar, hech kim bu yoqda ko'rmadi, ya savol berdi. Alaushbek, Ulug'bek, mana Ulug'bek deganini ochdim, u savol bo'ldi. Mana bu yerda yana misol uchun Alaushbek Samar 571. Bo'ldi, ko'tar, bosyapsizlar, lekin savol deb yo'q. Yo, eshitilmayapti ovozim. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Assalomu alaykum. Shu ko'proq futuresda savdo qilsa yaxshimi yo sportdami? Sportda savdo qiling. Sport futuresga hali agar ilmimiz hali kerak, unga kamida 1-2-3 yillik tajriba kerak. Futuresga pul yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Trend liniyaga yana Fibonacci, yana boshqa narsa bor-ku? Bitta Fibonacci trend liniyalar bilan ish bitmaydi futuresda. Bu bozorda prosta ko'rishingiz nima uchun bir yordam beradi. Bu nima deydi? Retail basic analysis bular. Bunaqa bizda mana o'rgatilgan nima qilingan. Bu futures o'zi yana darsi ichiga kirib ketaverasiz. Misol uchun osh qilishda ham
hamma biladi, lekin yaxshi osh qilishda o'zining istasi bor, yoki bo'lmasa qanaqadir bir siri bor deydimi, narsa demaydi, endi qanaqadir qo'yliq shirin bo'ladi kimdir. Xuddi shunga o'xshab Future ham o'zining ichki ham dunyosi bor. Uni keyinchalik o'zingiz ustida ishlab o'zingiz ishlaverganingizdan keyin uje tajribangizdan uje yoritib boraverasiz. Shuning uchun Future'da umuman pul tikib ishlashingizni maslahat umuman bermayman. Bozorni o'rganib, spotda pulingizni ko'paytirib, keyinchalik 1 yil, 2 yilmi davomida, misol uchun yaxshi uje bilimingizga ishonganingizdan keyin shunda ham kam-kamdan tikib, uni ham misol uchun bir yil davomida aylantirib o'tirib, mana shunaqa qilib yutqazasiz, yutasiz, keyin tajriba yutqazganingizdan tajriba olaverib, keyin sekin-sekin uje profitga chiqib boshlab, o'zingiz yetganingizdan keyin, o'zingizga uverenost bo'lgandan keyin bozorga kirib, bemalol soqqani ishlayverasiz. To'g'ring. Mana shunaqa narsalar bu yoqda. Assalomu alaykum. Aka, menda hozir $50 summa borda. Men siz aytasiz, uzoq muddatga Bitcoin. Yaqinroq gapiring mikrofonga, sal ovozingiz past eshitilyapti. Uzoq muddatga Ethereum bilan Bitcoin sotib ol deyapsiz-ku siz? Manda $50 summa bu, ili haftalik, ili oylik summanda foyda keltiradigan kriptovalyutani aytsangiz, shunda foyda beradi. Ili faqat Bitcoin va Ethereum haftalik ili oylik topsa bo'ladimi? Yo'q, agar hozir savolingiz past bo'ldi, tushunmay nima qildim? Ethereum, Bitcoin, faqat Ethereum, Bitcoin $50 $50 faqat bor deyapsizmi? Yo, bo'ldi, shu $50 bilan boshqa tikmoqchi emasmisiz? Manda $50 bor deyapman, haftalik bilan oylik foyda keltiradigan kriptovalyuta yoki faqat shulardan foyda ko'rsa bo'ladimi deyapman. Yo'q, qarang, yana shunaqa gap aytyapsiz-da, yana hafta haqida gapirasiz. Investitsiya deyilganda 2 yil, 3 yil haqida gapiring. Hafta haqida gapirmang. Kim agar misol uchun rapshda kripto dunyosini milliarder bo'lsam, boy ketsam bir oy ichiga deb olib kirgan bo'lsa, endi shunaqa tasavvuringizda, miyangizda bo'lsa, bir so'm pul tikmang. Sizga emas. Agar shunaqa miya bilan kriptani boshlagan bo'lsalaring, sizlar prosta tak biz uchun go'sh bo'lasizlar xolos. Ya'ni sizlarning pullaring bizga o'tadi. Bizga yangi go'shlar kerak. Bo'ldi, ana shunaqa bo'lasiz. Agar hafta haqida gapirayotgan bo'lsangiz, kunning haqida, futures haqida gapirgan odamlar prosta bizni go'shtimiz bu. Ya'ni siz tikasiz, sizni pulingizni bizlar yutib olamiz. Chunki siz bilmaysiz qanaqa haftasiga pul yechmoqchisiz, siz foydani tez qilmoqchisiz, sizni sizga shunaqa tasavvur uyg'otilgan uje sizga kripto ham milliarder, uni necha yil davomida millioner bo'lgani qiziq emas. Mana aytyapsiz-ku, $1, $1 million hammaga aytsangiz, bo'ldi, tentak bo'lib qoladi, $1 million, uje qo'yish joy topilmaydi, qaytir o'zicha bir ikkita aqllari bor, $1 million qilib bo'lar ekanmi, tudasida uje mana uje bu narsa nima u? Bu yerda gap ketilmayapti, ya'ni $1 immunni $1 million qilish. Lekin qilish iloji bormi? Bor. Lekin uni qanaqa qilishdi? Aqli yetmagani uchun ham birinchi navbatda, deydi. U aqli yetmaydi, nima uchun? Chunki u bozorda ishlash jarayonini bilmaydi, bozorda qanaqaligini bilmaydi. Uning uchun $1 $1 million qilish kerak. U agar shunaqa ko'rsatsangiz ham unaqa odamlar ishonmaydi. Nima uchun? Chunki uni aqliga yetadigan darajada u kalkulyatsiyasi, aqli nimasi ishlanish jarayoni uje shunaqa. Yana aytilyapti-ku, yana misol uchun monaga post qilganimda bu odam misol uchun yozib qo'yganman. Ya'ni shunaqa pul topganingizdan keyingina siz uje pulga bo'lgan qarashingiz boshqacha bo'ladi deb aytilyapti. Lekin baribir u muhim emas. Unga birinchi yozilgan gap muhim, undan keyingisi muhim emas. Fikrlar uchun umuman nima deydi? Qishiq davlat. Shunga o'xshab sizda ham xuddi shunaqa narsa. $50 hafta $50 tikib, siz tasavvuring $50 haqida gapiryapsiz-da, mana bu yerda $50 endi nima qilish emas, bu $50 pul emas-da bu. Bu juda endi kimdir uchun katta puldir, narsadir, lekin kripto uchun $50 bitta Ethereumda fee, ya'ni gas fee, oddiy gas fee ga ketadigan, misol uchun NFT, NFTlar olsa gas fee ga ketadigan pul. Ana shu pulni siz $50da hafta qaysi biznesni oling, butun dunyo bo'yicha hozir ko'chada kriptani esidan chiqaring, umuman kripto yo'q deb o'ylang.
50 dolar bilan siz qanaqa biznes qilmoqchisizki, haftasiga siz soqqa keltirib beradigan. Bormi shunaqa biznes? Bo'lsa tasavvur 50 dollar sizga 10 dollar biznes olib kelsa, 10 dollar foyda olib kelsa haftasiga. Bu masalan men 100 dollar tikaman deb menga kimdir beradimi haftasiga? Iloji yo'q-ku narsani. Siz haftasiga 50 dollaringizni 10 dollar olib kelish uchun haftasi uchun 100 dollar deb aytaylik, endi 50 dollar emas, 100 dollarni 10 dollar olib kelsam bu 10% degani. 10%lik menga misol uchun bironta biznes topkin. Har hafta menga 10%dan berib turadigan biznes 1 million dollar bo'lsa men tikaman shu biznesga. Unaqa biznesni o'zi yo'q, lekin kriptoda shu narsani uje zaharlagan. Shunaqa biznes qilasan, shunaqa pul topasan, shunaqa narsa qilasan deb. Shuning uchun maslahatim 50 dollar siz har hafta tikib tursam 3 yildan keyin foyda qilamanmi desangiz, savolingiz to'g'ri bo'ladi. Lekin 50 dollar tiksam har hafta pul olamanmi desangiz, bu undan ko'ra tikmangiz ma'qul. Mana shu narsa. Sağ olun. Tak. Darslik bo'yicha kimdadir savol bormi? Endi qayerda qanaqadir kimgadir savol bo'lsa, bemalol berishlaring mumkin. Darslik bo'yicha. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Menda bitta savol bor edi, agar mumkin bo'lsa, lekin nima dars bo'yicha emas, boshqa narsa bo'yicha. Bemalol beraman. Men o'zim olib qo'ygan sport qilgan narsalarimda birjada turibdi-da, o'shani valyutaga chiqarish shartmi yoki shart emas? Shart. Voltga chiqarishingiz shart. Birja bu cold, ya'ni bu hot wallet. Bu yerda birja ertaga yopilib ketsa, yo bo'lmasa ertaga bir dumping, yo bo'lmasa shunaqa har xil holatlar bo'lsa, pulingiz u yoqqa turgani nima qildi deb o'ylayman, chunki misol uchun MT Gox degan sayt oldin bor edi, eng katta Binance'dan ham zo'r taktuv bilan yo'qolib ketdi unaqa saytlar. Shunda nechta kishilar kuyib ketdi, ya'ni misol uchun pulini ololmay, bitcoinlarni ololmay. Xuddi shunaqa holat ertaga misol uchun bilmaysiz, Binance ham yo'q bo'lib qolsa, misol uchun yo'q bo'lmasa, Bybit'da turibdi, qayerda turgan bo'lsa, yo'q bo'lib ketishi hech kim garantiya bermaydi. Coin yo'q bo'lib ketishi boshqa narsa emas, bu boshqa tema. Lekin buni coin nimani aytsak, buni Bitcoiningizni aytsak, birjaga yo'q bo'lmasa Ethereumingizni aytsak, birjaga umuman saqlamang. Eng yaxshi saqlash joyi bu cold wallet. Umuman telefon screenshot ham qilmasdan turib managi nimani ochasiz, ya'ni trust walletga o'xshagan walletlar ochasiz, hech qanaqa kod, 12 kod so'raganda ham screenshot qilmaysiz, как положено daftaringizga yozib olasiz 12 ta raqamini, nimasini managi words yozuvlarini screenshot qilmasdan turgan yozib olib, keyin next qilib qo'yib, ana shunaqa pulni nima qilib vaqt qilib chiqib ketdi, ana shunaqa qilsangiz yana safe. Ikki, ya'ni undan ham yaxshiroq, agar ko'proq pul bo'lsa, ya'ni misol uchun 50 ming, 100 ming dollardan ko'proq pulingiz bo'lsa, uni maslahat beraman. Iloji boricha ledgerda saqlashingizni maslahat beraman. Mana shu narsa. Cold wallet umuman birjada turmas. Mana oddiy misol, ya'ni birjaga menga misol uchun birjaga turibdi, nima narsa turibdi? Mana misol uchun menda KuCoin bor. KuCoin birjada turibdi, o'zini birjasida turibdi. Nima uchun? Agar KuCoin birja yopilib ketsa, bu degani KuCoin ham yopilib ketadi deganida. Shuning uchun birjasiga saqlayapman. A BNB ni misol uchun men birjasiga saqlayveraman. Agar birja yo'qolib ketsa, BNB ham yo'qolib ketdi degani. Lekin men Bitcoinimda, Ethereumimda, yoki Solana'na men Binance'da elbim shunaqa saqlamayman. Nima uchun? Ertaga Binance yopilib ketsa, meni qo'shilib Ethereum Binance ham yopilib ketadi. Yo'qolib ketadi. O'zini coin'i bo'lsa, ya'ni nima deydi, native coin o'zini coin'i bo'lsa, mayli o'zini birjasida turaversin. Chunki o'zini coin yo'qoldi degani, birjasi yo'qoldi degani, coin ham yo'qoldi degani. Bu o'zi boshqa narsa. Bu savolingizga mana javobim, birjadan chiqarib bo'lib bo'ldik, saqlang please. Rahmat. Ana kimda savol? Yest. Yo'da ochdim. Ramos4 degan bir akamiz bor ekan.
Müstakim. Bana müstakim. Müstakim açtık bana bir oda hakkımız yani. Orpamız hakkımız bundan. Müstakimsiz açtık. Sağolların gözü birler koydu. Kötürepsiler. Sizler de açtım. Okey. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Okey. Allah'a şükür. Zor. Alo, derslikden mez başka temada sorulan var idi, imkan mısı? Bemol, bemol, bireyim. Bir Mumbai kanalizde bitti video korgandım de, misal, alo, önüge 5% var ki. Aha. Uşana uzunge maktat korudum, endi siz etişiz boyunca, umarlan misal için, alt konşit köylemeden kulli aldı berdiqli soğuda kısa boladı mı? Aha, o spotta özde demokçı mısınız? Ha, spot duydu fakat. Bo'ladi, bo'ladi. Albatta, 5% u futures qilasmi, o'zi spot uchun 5% deb aytganmi? Spot chunki 5% lar vazmojda, u futures da vobshe da ko'p vazmojimiz. U futures da spot da vazmojimiz kam bo'lgani uchun shuning uchun 5 qilib aytganman. Konechno, spot o'zi asli spot uchun qilingan, u spotda qilasiz albatta, shu altcoinlar. Faqat spot ishlanadi. Endi misol uchun bitta 5% emas, u 2%, 3% ham ishlab oldi berdi qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi, ha. Konechno, shu 5% bo'lmasam, shuni 2.5% dan qisqaradan bo'ladi. Chunki mana bemalol 2.5% larda ursa bo'ladi-da spotda. Mana bu pashta mana hozir algoritmni qarasangiz 2%, mana 2.70, 2.5% bo'ldi. Mana korti bugungi o'zi sizda nimangiz bingo urdingiz deganda. Prosto bu ko'p kishi aytayapti-ku, mana 2.5, mana 5% nimalarda 1 million butun bir kulgidan nima chunki ular uchun shunaqa tasavvurdi ularga faqat kulgi narsa natija ularga muhim emas natija yubonagi natijani ko'rsatsangiz ham ishonmaydigan ya'ni bu yerda ko'rsatilyapti raqam ko'rsatilyapti xo'p mayli misol uchun men aldayotgandirman tilimni boshqa narsa lekin raqam bu yerda aldamaydi-ku bu boshidan aytganman ya'ni bu narsani aytaman lekin bu narsa bizlar o'ylaganchalik oson emas ya'ni tilimdan chiqayotgan darajalik oson emas Da, sounds like, dedi ki İngilizler aytadı, sounds like easy dedi ki İngilizler, eştirişi oson eken dedi, buradaki işlep koyayın eken, uş bilesen dedi. Çünkü yoksa bu eştirişi cüdyam oson, lekin kısa buladı, misal için kıyam mı sen dese, kıyam mı, misal için emin ol, milyon geçe bormasayam, 200, 300, 400, 700 bin geçe borulgen. Emin ol, futures'temiz, misal için ben köpünce şunu practice kılıp, narsak görgen mi, bu marketler gekegen de, Men nima deydi? Uni o'tirishingiz kerak, ish ko'p, lekin bu marketda har bir bu market burilish hosil qilganda Bitcoin yana tepaga ketishdi. Men undan ko'ra kriptovalyutalarga misol uchun bir 20, 30, 40 ming, 50 ming misol uchun maksimum darajada invest qilamanda. Bitta bu market boshlanguncha to uchigacha men shu bilaman misol uchun o'zim taxminim bo'ladi, narsam bo'ladi, hech qachon xato misol uchun bo'lmagan unchalik. Bo'lgan ora-orada. Numan bo'yicha bu bull marketda bemalol misol uchun 200 300 400 ming dollar misol uchun ishlab olaman. Yana misol uchun 1 yil 2 yil, 1 yil 2 yil kutaman, narsa qilaman, ungacha u pul bemalol yetadi ham bir narsa qilishingizga, bu yoq boshqa biznes qilishingizga. Yana keyingi bull market boshlanganda yana sekin-sekin 5 ming, 10 ming, 20 ming, 30 ming, 50 ming qancha bo'lsa ham misol uchun tikishni boshlayman. Yana shunaqa bull market yana davom etgan, yana foyda. Xuddi shunaqa o'xshab. Hozir mana misol uchun, hozir bir marketda hamma gap, odamlarning ichidagi narsasi, buni hasadi, havasimi, boshqa narsasi to'lib-to'lib-to'lib gapirib olsin, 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 olsin. Lekin shunaqa vaqt keladi, bu market kelganda mazza qilib keyin bizni kuradigan vaqtimiz keladi hali. Doho, men ham boshladim-da, oldimga maqsad qo'ydim, endi sal anaqa-yu. Bir 6 oy, 7 oy qo'ydim-da, oldimga maqsad, ishni boshladim o'zi, keyin ham darslarni ko'rib-ko'rib endi Da. Ishlab turmiz. Dahoz 2% ishlab turibman Spot TV'da. Da, inshaalloh. Lekin o'zinigina o'ziga ana qilinsa qilib zo'r. Alloh rozi bo'lsin, zo'r bo'l darslar ham. Rahmat, so foydali bo'layotgan bo'lsa xursandmiz. Glavnisi ishlash kerak, to'xtamaslik kerak. Ha, to'xtash yo'q. 24 soat talab qilyapti, beroq. Ha, nas. Rahmat aka, kattakon. Aha, rahmat sizga ham, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Allohga shukr. Ustoz, savol bor edi. Biz faqat spotda ishlaymiz. Shunda short pozitsiyada ishlasa ham bo'ladimi? Shortni ko'pchilik joiz emas deyshadi. Da, shortda. Yo,
Sportga uzr gapingiz nima qildim? Sportga shunot yo'q. Mana mikrofoningizni o'chirib qo'ysangiz, ovozim qaytib kelyapti o'zimga. Sportga short yo'q. Sportda faqat long, to'g'ri misol uchun shortlar bor, down, ona upni olib, kimlar shortga nima qilib ishlaydi, как sportga deydi. Yo, endi bu nima deydi? Sal fortchka bo'lib qolyapti, как dinni allash deymizmi, fortchka qidirish deymizmi, xuddi shunga o'xshagan bo'lib qolyapti. Iloji bo'lsa faqat sportda oling, faqat longda ishlang. Ya'ni, misol uchun longda ishlab olasiz, pastga kelganida korreksiyasiga ozgina sabr qilasiz, yana long ketganiga ishlaysiz, bo'ldi. Sport agar ishlamoqchi bo'lsangiz, halol ishlamoqchi bo'lsangiz, faqat longga ishlang. Sportda hech qanaqa short yo'q. Shortdan hech qanaqa foyda yo'q. Ya'ni, misol uchun biz real narsalar bilan agar misol qilganimizda hech qanaqa nima deydi? O'lgan qo'yni qaytib tiriltirib sotib bo'lmaydi. Xuddi shunga o'xshab, bor narsani biz savdo qilishimiz kerak. O'sishi kerak bo'lganda biz foyda qilishimiz kerak. Mana bitta narsani sotib oldik, 100 mingga, uni ertaga 200 mingga sotishimiz biz o'zimizga bog'liq. Xohlasak 500 mingga sotaylik, xohlasak 600 mingga, chunki u narsa bizniki. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Bitcoin hozir sotib oldik, ertaga qancha ketadi, u bizni xohishimiz, ya'ni bozor shu narsani talab qilyapti, demand bor, narx ko'tarildi. Bemalol sotsak, bu biz uchun gunoh bo'lmaydi. Lekin pastiga futuresga tikib, уже gambling, bu qimor narsa. Konkretni aytaman, bu уже joiz narsa emas. Uni bilaman. Просто так, buna men futuresga tikish narsa, u o'zimizda buna mumbosh kanalimizda ko'p shu narsani xohlaydi narsa bo'lsa, reklama sifatida boshlaydim. Reklama sifatida foydalanish uchun qilganman. Lekin u narsani men yemayman ham, yedirmayman ham, nima qilmayman, ya'ni o'zimni oilam, farzandim narsa uchun. Shunga o'xshab, agar imuno o'zingiz uchun bo'lsa, sizga imuno o'ylamay hech qanaqa reklama, piklama kerak emas. Maslahatim faqat sport, futures emas, sportda ishlang. Faqat tepasiga ishlang, pasi yo'q. Rahmat, rahmat ustoz. Men demoqchi bo'lgan savolim bitta. Misol longda analiz qilasiz-ku, sportda ham analiz qilib turib qilsa baribir o'sha joiz bo'lmaydi, to'g'rimi? U ham chopaysak. Bo'lmaydi, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Chunki analiz qilgan taqdiringizda ham, analiz qilgan taqdirda ham pasini, tepasini to'g'ri kimdir aytishi mumkin, biz ilmimiz bilan kiryapmiz, u hech qanaqa nima emas, ustida yo'q, u bozor deb qo'yibdi. Bozor hech qachon biz xohlaganda yurmaydi, yoki bozor biz xohlaganda biror narsani qilib bermaydi ham. Shuning uchun bozorni biz taxmin qilamiz faqat shu yo'g'iga, resistance yo bo'lmasa support, bir o'sishi, tushishi bor deb uni taxmin qilamiz. Uni lekin taxminimiz puchga chiqish ham hech gap emas. Shuning uchun kelajakni bilmaymiz, kelajakni bilishga harakat ham qilmaymiz. Biz hammasini taxmin qilib, bozorda kichkina time frame'larda level to level savdo qilamiz. Agar chisti dunyo, agar nima qilmoqchi bo'lsangiz, spotga faqat tepani nima qilasiz, bo'ldi. Qo'gani joiz emas umuman. Rahmat, rahmat ustoz, Alloh razı olsin. Sog' bo'ling. Tak. Mana shunaqa savollar berildi. Endi nasib qilsa foydali bo'ldi deb o'ylayman ko'p kishiga javoblarimiz. Nasib qilsa yana qanaqadir savollar bo'lsa bemalol guruhga yozasizlar. Mana bu yerda bir ikki kishi qo'l ko'tardi. Mayli ochib qo'yamiz agar savollar bo'lsa beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, anaqa nima deydi? Kurslaringiz yo'qmi? Kurslarimiz bor, mana YouTube'ga kanalimizga kirsangiz, mana shu yerda boyagi diamond guruhimizda, yopiq guruhimizda videolarni hammasini qo'yib boryapmiz. Hozirchalik adashmasam 13-tami videoni qo'ydik. Bemalol ko'rib o'rganishingiz mumkin. Anaqa yo'q-da, to'g'rimi? Pulga yo'q. To'g'rimi? Pullik shu. Ana shu pullik endi bepul. Ana shu pullik. Ana shu pullik edi. guruhimizga bolalar qo'shildi. Endi shu yerda o'tilgan videolar bepul berilyapti. Prosta u guruhga qo'shmaymiz u. Nu YouTube'ga bemalol videolarni ko'rsangiz bo'lmaydi, biladi. Guruhga qanday qo'shilsa bo'ladi? Shuni. Yo, u guruhga qo'shmaymiz. Yo, guruhga qo'shmaymiz. Guruhga kuchi odam to'lgan, o'zimizdan navbat u guruhni navbat qisqartiryapmiz qo'shish o'rniga. Shuning uchun u yoqqa endi qo'shilishda iloji yo'q nasib. Endi hali ko'ramiz. Keyinchalik agar nima bo'lmasa, hozirchalik hech qanaqa nima yo'q. Mana shu yerda katta guruhimiz Mumbai'da o'zida bo'lsangiz, siz Mumbai'da a'zosi hisoblanasiz. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, bemalol savollarga javob olasiz guruhimizda. Xo'p, aka, rahmat, sog'salomat. Sog' bo'ling. Mayli, bugun zo'r,
Siz yaxshisiz. Yaxshisiz. Aka, bir savol bor edi. Bemo. Mana men Binance Bybit ga ishlayman-da, masalan, men hozir. Binance ga uncha ishlamayman. Da. Bitcoin per, masalan, Binance da features to'g'rimi aka? Da. O mana Binance Bybit-chi. Tushmadim. Bybit sindromim Bitcoin per faqat Binance-chilar uchun to'g'rimi? Binance-ga ishlaydi per. Perp hammasida bor. Perp desa bu endi futures degani, ya'ni Bitcoin, Perp, Binance uchun bor, Bitcoin Perp, Bybit uchun bor, Bitcoin Perp, FTX uchun bor. Mana bu yerda hammasi har xil, mana Bitcoin misol uchun mana bu Bitcoin Perp, Binance uchun. Mana bu Bitcoin Perp, FTX uchun. Mana Ethereum Perp, Binance uchun. Xullas shunga o'xsa Perp bo'lsa, Bitcoin va Binance, Bybit. Bu hammasi bir xil narsa. Ya'ni nimalar ozgina weeklari farq qiladi faqat. Men qidirganimga nima telefon yoki planshet variantiga qidirgandimda chiqormadi-da. O'shanga chiqormadi, misol uchun BTC perp qilsangiz, mana bu yerda Bybitniki mana qo'shsam bo'ladi. Bybitnikini hali qo'shmagan. BTC mana BTC boshqacha yozman. Perp desek mana Binance, FTX tiki, okay, mana Bybit, Binance havasi bor. Mana FTX, Binance qo'shilgan. Phoenix mana bular, xo'p, mana oxirida bo'ladi-da, kripto qaysi birjadaligi. Mana Perp hammas features. Rahmat, rahmat. Shunaqa bugungi nimamiz hammaga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Hammaga rahmat, sog' bo'lamiz. Peace out.